hozirgi kunda O'zbekistonimizdagi barcha insonlar sevib iste'mol qilishayotgan va kuchli xavotir bo'lgan insonlar kutib qolganligidan va u tovarim qachon kelib bugungi natijamga olib kelgan eng to'g'ri qarorim o'sha aytganimdek O'zbekistonimizda muvaffaqiyatli ayol bo'lishim. Biznesda xato qilmasangiz muvaffaqiyatga erishmaysiz. Bu biznesni men o'zim sevib tanlaganman va shu biznesda men yashaganman. Eng avvalo o'zingizga savol bering, shu boshlayotgan biznesingizni haqiqatan siz sevasizmi? Assalomu alaykum. Bugungi mehmonimiz Nodira Rahmatova. Nodira opa, avvalambor o'zingizni tanishtirsangiz. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Men Rahmatova Nodira Alimjonovaman. Starfield mas'uliyati cheklangan jamiyatni asoschisiman. Hozirgi kunda Malayziya bilan Dexon kompaniyasi bilan hamkorlikda faoliyat yuritib kelyapman. 7 yil davr mobaynida. Siz ham ona va rahbar ayolsiz, shundaymi? Bu muvaffaqiyatda men muvaffaqiyatliman degan narsani ushlasangiz, siz hech qachon muvaffaqiyat qozonmaysiz. Bu muvaffaqiyatni bitta men o'zim emas, men oila a'zolarim, farzandlarim bilan birlashibgina men shu muvaffaqiyatga erishganman. Shuning uchun ham bu mening muvaffaqiyatim emas, bu barchamizning muvaffaqiyatimiz. Hozirgi kundagi eng katta yutug'ingiz nimada? Bugungi kundagi eng katta yutuqlarimdan biri aytamanki, mana o'sha olib kelayotgan mahsulotlarimiz aynan inson sog'ligi uchun juda ham foydali bo'lgan kofelar, choylar bilan birgalikda ishlayotganimiz va bugungi kunda biz bilan ishlayotgan barcha insonlar tadbirkorligini o'zlari rivojlantirishayotgani va ular muvaffaqiyatli tadbirkorga aylanishayotgani meni yutug'im deb o'ylayman, chunki har bitta O'zbekistonimizni chekka qishloqlarigacha biz borayotganimiz, ularni o'qitib o'rgatayotganimiz, ularni o'zlarini tadbirkorlik faoliyatlarida biz birgalikda qadamma-qadam birga ular bilan yurib, ularni muvaffaqiyatli tadbirkor qilib o'zimiz bilan yetishtirib chiqarayotganimiz bu bizning yutug'imiz deb o'ylayman. Biznesingiz davomida nimadan ko'p faxrlangansiz? Faxrlanadigan narsalarim juda ham ko'p bo'lgan, lekin bitta faxrlanadigan narsam mana 2025-yil bizni boshqa davlatlarga, misol uchun Filippin davlati bizni taklif qilishdi. O'sha joydagi insonlar ham shu biz ishlayotgan kompaniya bilan ishlayotgan insonlar taklif qilishdi. Shu joyga borganimda Boliviyaga taklif qilishdi, Dubayga, Malayziyaga, Hindistonga taklif qilishganda, katta-katta seminar, konferensiyalarga borganimda, o'sha joyda o'zimni muvaffaqiyatlarimni ular bilan o'rtoqlashgan paytlarimda menda bitta shunaqangi tuyg'u o'tardiki, har safar O'zbekistonlik bo'lganligimdan, O'zbekiston ayoli bo'lganligimdan juda ham o'zim faxrlanardim, O'zbekistondan ekanligimdan. Shu tuyg'u menda har safar qaysi davlatga borib chiqsam ham o'sha joydagi konferensiyalarda ishtirok etganimda va o'sha joyda o'zimning muvaffaqiyatlarim haqida ular bilan o'rtoqlashayotganimda shu tuyg'u menda har safar o'tadi. Bugungi kunda kofe biznesi bilan shug'ullanadigan tadbirkorlar ko'p. Nima uchun aynan siz ham shu biznesni tanlagansiz? Endi bu nafaqat bitta kofega asoslanmagan, bu joyda hozir juda ham ko'p foydali ingrediyentlar qo'shilgan mahsulotlar, ya'ni o'sha choylari ham oddiy choy emas, ingrediyentlar qo'shilgan, foydali giyohlar qo'shilgan choylar, kofelari ham oddiy kofe emas yoki sintetik kofe emas, o'sha tabiiy kofega tabiiy ingrediyentlar, giyohlar qo'shilgan kofe, choylar bo'lganligi uchun hozirgi kunda O'zbekistonimizga 100 xildan oshiq mahsulotlari kirib kelayotgan bo'lsa, hammasi shunaqangi inson salomatligi uchun zararli bo'lmagan, foydali bo'lgan mahsulotlar bo'lganligi uchun ham hozirgi kunda O'zbekistonimizdagi barcha insonlar sevib iste'mol qilishayotgan va
minnatdor shunaqangi mahsulotlar iste'mol qilishayotganda. Chet davlatdan mahsulot olib kirishda siz kutmagan va eng katta muammo nima bo'lgan? Chet davlat bilan ishlaganimiz uchun haqiqatdan bunaqa muammolar bo'lib turadi. Ayniqsa biz 2019-yil ish boshlagan bo'lsam, shartnoma asosida Covid payti bo'lgan. Coviddan keyin mahsulotlar kirib kelishida Xitoy portida juda ham ko'p tadbirkorlarni tovarlarimiz o'sha joyda juda ko'p uzoq muddat ushlanib qolgan. O'sha paytlarda menda juda ham kuchli xavotir bo'lgan, insonlar kutib qolganligidan va u tovarim qachon kelib u insonlarga yetkazishligim haqida menda juda ham xavotir kuchli bo'lgan va men boshqatdan kompaniya bilan boshqa tovar zakaz qilib samolyotda o'sha yuklarimizni samolyot orqali to'g'ri ozgina qimmatroq bo'lishiga qaramasdan yetkazib kelgan kunlarimiz bo'lgan. Bugungi kunda natijaga olib kelgan eng to'g'ri qaroringizni qanday qabul qilgansiz? Bugungi natijamga olib kelgan eng to'g'ri qarorim o'sha aytganimdek, meni maqsadim shu O'zbekistonimizda muvaffaqiyatli ayol bo'lishim va men chet el o'sha kompaniyalar bilan shartnoma tuzayotganimda xuddi o'zimdek tadbirkor ayollarni ko'p bo'lishi va biz kuchli ekanligimizni o'sha shartnoma qilayotgan paytimda his qilganman, tasavvur qilganman. Shuning uchun ham bu qarorim mening eng to'g'ri qarorim hisoblanadi. Pulsiz qolsangiz va shu darajaga yetish uchun qancha vaqtingiz ketadi? Hozirgi kunda yana boshqatdan noldan boshlaydigan bo'lsam, tadbirkorlikda bundan u darajada qo'rqmayman. Nima uchun? O'zbekistonimizda hozirgi kunda tadbirkor ayollar uchun juda ham ko'p shart-sharoitlar yaratib berilyapti yurtboshimiz taraflaridan. Shuning uchun unaqangi ko'p vaqt ketmaydi. Tajribamiz asosida va shu imkoniyatlar yaratib berilayotgan yurtboshimiz tarafidan yaratib berilayotgan imkoniyatlarni agar to'g'ri foydalansak, unaqangi ko'p vaqt ketmaydi deb o'ylayman. Biznesda qilgan eng katta xatoyingiz nima? Biznesda xato qilmasangiz muvaffaqiyatga erishmaysiz deyishadi. Albatta, har bir biznesmenda ham shu tadbirkor insonlarda xato bo'ladi. Meni xatoyim bu biznesda ko'proq shu biznesimga vaqt ajratib, ko'proq rivojlanish haqida o'ylaganim, farzandlarimga keyin e'tibor berib qarasam, kam vaqt ajratayotganim xatoyim deb bilaman va keyin bu xatoyimni vaqtida o'zim sezib to'g'rilab, farzandlarim uchun men ko'proq oilada ona bo'lganligim uchun farzandlarga ona ko'proq kerak. Shuning uchun men oilada shanba, yakshanba kunlarini ko'proq farzandlarimga ajratadigan bo'lganman. Men aytaman, shu meni eng katta xatoyim. Lekin bu xatoni ortidan meni oilamda birorta bir nojo'ya xatti-harakatlar bo'lmagan, lekin baribir oilada bolalarga, farzandlarga ona kerakligini vaqtida tushunib, men shu xatoyimni o'zim to'g'rilaganman. Hammasini tashlab ketmoqchi bo'lgan nuqtangiz bo'lganmi? Biznesda menda hammasini qo'l siltab tashlab ketaman degan kunim bo'lmagan. Nima uchun? Chunki men aynan shu biznesni tanlab shuni qilmoqchi bo'lgan paytimda bu biznesni men o'zim sevib tanlaganman va shu biznesda men yashaganman. Shuning uchun ham bu biznesdagi har qanday qiyinchiliklarni men albatta muvaffaqiyatga erishaman, albatta juda ham katta ko'rsatkichlarga erisha olaman degan narsa menda kuchli bo'lgan. Shuning uchun qiynalgan paytlarimda ham tashlab ketaman degan fikr menda bo'lmagan. Yangi boshlaganlarga qaysi xatoni qilmasliklarini maslahat berasiz? Yangi biznes boshlayotgan insonlarga maslahatim, eng avvalo o'zingizga savol bering, shu boshlayotgan biznesingizni haqiqatdan siz sevasizmi? Nima uchun? Chunki inson shu biznesni sevsa, shu biznesni ichida bo'lsam, men rivojlanaman deb o'ylaydi. Bu xato. Agar
siz shu qilayotgan biznesingizni to'g'ri sevsangiz, agar u biznes sizni ichingizda bo'lsa, siz albatta muvaffaqiyat qozonasiz. Nima uchun? Agar biznes ichingizda bo'lsa, siz 24 soat ishlashga tayyorsiz. Agar biznes sizni ichingizda bo'lsa, u sizga uyqu bermaydi. Har doim shunaqangi sevib, nolimasdan harakat qilasiz. 10 yil oldingi Nodira Rahmatovaga top 3 ta maslahatingiz. 10 yil oldingi Nodira Rahmatovaga birinchi beradigan maslahatim orzu qilishdan qo'rqmaslikdi. Ikkinchi maslahatim qaror qabul qilishda ikkilanmaslikdi. Uchinchi beradigan maslahatim maqsad aniq va har doim maqsad sari qo'rqmasdan harakat qilishni maslahat bergan bo'lardim. Sizningcha hayot rostdan ham yutqazgan joydan boshlanadimi? Hayot yutqizgan joydan boshlanadi deganda buni har xil talqin qilishimiz mumkin. Hayotda yutqizishlar ko'p bo'ladi. Ya'ni yutqizishlar, misol uchun kimdir kattaroq yutqizdim yoki mana shu joyda, o'sha narsalardan inson to'g'ri xulosa chiqara olsa, u har bitta yutqizgan joyingiz yoki qaysidir joyda qiynalgan joyingiz bu siz uchun bir pog'ona ko'tarilish bo'ladi. Faqatgina bundan to'g'ri xulosa chiqarish va shu joydan yana ham yuqoriga rivojlanish tochkasi bo'ladi deb o'ylayman. Qarzlar yoki bosimlardan uxlay olmagan kunlaringiz qanchaga cho'zilgan? Endi har bitta biznesmenda biznesi boshlaganda qo'rquv bo'ladi, uyqusiz tunlar bo'ladi, qanday bo'ladi, qanaqa rivojlanaman, bunga qaydan pul olib yetkazaman degan fikrlar bilan uyqu bo'lmaydi, lekin qarzdan yoki bir tushkunlikdan uyqusiz tunlar bo'lmagan, faqatgina shu biznesni qilayapman, bundan rivojlanib keta olamanmi, bundan muvaffaqiyat qozona olamanmi, menga ishongan insonlarni oldida yuzim yorug' bo'lishligi haqida o'ylab men ko'proq uyqusiz tunlarni o'tkazgan kunlarim bo'lgan. Men tadbirkor ayol sifatida bugun O'zbekistondagi barcha tadbirkor ayollarga beradigan tilaklarim tadbirkor ayollar ko'payishsin. Tadbirkorlik qilishdan qo'rqishmasin. Nima uchun? Hozirgi kunda tadbirkor ayollarga juda ham keng yo'l ochib berilyapti, imkoniyatlar yaratib berilyapti. Shu imkoniyatlardan to'g'ri foydalanish va imkoniyatlarni foydalanganda erishilgan muvaffaqiyatdan keyin baribir biz O'zbekiston, o'zbek ayollarimiz bundan g'ururlanib, bundan qaysidir ma'noda noto'g'ri foydalanishimiz kerak emas. Bizni ko'rganda boshqa davlat ayollari ham bizga havas bilan boqadigan tadbirkor ayol bo'lishimiz kerakligini hammaga tilab qolaman. O'zbekistonimiz tinch bo'lsin, yurtboshimiz sog' bo'lsinlar. Hammani biznesida omad tilab qolaman.